Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Mana biz fermamizda qolgan parrandalari. Shu zotini bilmayapman-da, qanaqadir qora unchalik kattamayaptimi, yaponmi bu? Bozorda olgan edik. O'rdaklar mazza qilishyapti o'ynab. Shunday katta o'rdaklar ular. O'zimiz oddiy xonaki o'rdaklar, bu to'rtta kichkinasi endi ko'chka. Endi ko'chkaning birinchi marta sinab ko'rishimiz. Go'shtlari qizil, molli go'shtiga o'xshaydi, juda mazali bo'ladi deb aytishyapti. Xudo xolisa bundan ham ko'paytiramiz. Ko'paytirib tajribada bu ham birinchi marta endi ko'chka boqish. O'rdaklar oldingi bo'lganda, endi ko'chka birinchisi. Orqadagi to'rtta kichkinasi endi ko'chkalar ular. Ovozi ham chiqmaydi, hech zarari tegmaydi. Lekin yeb ichishi zo'r ekan. Tomog'idan qarashib tursa, qolganiga gap yo'q. Bizda xonaki tovuqlar. Nasib inkubator sotib olganmiz 250 taligidan. Bittasi erkatoy. Ko'chada yuradi. Bilmasam nimagadir biz tovuqlar cho'qigan shu ko'chada yuradigan. Inkubator sotib olganmiz mana. Borsam qochib ketadi. Inkubator sotib olganmiz, cho'cha ishlab chiqarib, bularni hali ko'paytiramiz nasib. Mana bu yoqda anorlar tuygan. Bu yerda esa firmamizning so'nggi ishtirokchisi hozircha Gloria xonim. Bitta hozircha molimiz. Buni ham nasib ko'paytiramiz. Buni sigir qilishga oldik. Biz aslida boquvga tashlamoqchi edik, ko'zimiz qiymadi. Parradali bir normal mol ekan. Bizning kuzatishda davom eting, hali yangiliklar qilamiz. 3-4 kun Bansada edik, nasib chiqdik. Endi bu yoq yangiliklar bo'ladi nasib.